Assalomu alaykum azizlar. Yangi videomga xush kelibsizlar. Obunachilarimizdan biri bir oyda Amazon FBA orqali qancha daromad qilsa bo'ladi degan savolni berdilar. Doholasi ushbu videoda shu savolga javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Videoni boshlashdan avval azizlar, agarda kanalimga yangi bo'ladigan bo'lsangiz, o'zimni tanishtirib o'tsam, men Sibir Mavlonbek, yoshim 25 da, hozirda San Francisco shahrida yashab, o'qib, o'z ish faoliyatimni olib borib kelyapman. Kanalimda siz IT-ga, biznesga va sayohatga oid videolarni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar shu mavzular sizni qiziqtirsa, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Videoni boshlaydigan bo'lsak, do'stlar, har qanday biznes kabi Amazon biznesida ham siz istagancha daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Lekin bu videoda men sizlarga bitta zo'r instrumentni o'rgatib qo'yaman. Shu instrumentni ishlatib, oyiga qaysi mahsulotni sotib, qancha pul tikib turib, qancha daromad qilishingizni taxminan hisoblashingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan videomizni boshladik. Qani ketdik. Xo'p, azizlar, birinchi navbatda qilishimiz kerak bo'ladigan ish bu mahsulot topib olish, ya'ni yaxshi ketayotgan, talab katta bo'lgan mahsulotni topish. Agar shu haqida qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentga yozinglar, xuddi shu mavzuda video qilishga harakat qilamiz. Lekin hozir misol tariqasida mana foldable reading glasses ishlatamiz. Ya'ni bu kitob o'qiyotganda kattalashtirib ko'rsatib beradigan achki. Xo'p, buni tanladik. Bu yaxshi ketyaptimi yo'mi buni bilish uchun Jungle Scout degan instrumentimiz bor. Mana Jungle Scout tepada turibdi. Shuni bosganimizdan keyin u oyiga qancha sotilayotgani to'g'risidagi ma'lumotlarni bizga ko'rsatadi. Hozir ko'rgan mahsulotimiz mana Reading Glass. Xuddi shu 14.99 dan sotilayotgan ekan. Oyiga 2656 ta sotilayotgan ekan va kuniga 90 ta sotilayotgan ekan. Oyiga taxminan 40 milli savdo bo'yotgan ekan. Xo'p, buni bilib oldik. Yaxshi ketyapti, talab katta, chunki faqat bu emas, bu yerda yana boshqa odamlar ham bor. 27 ming mana manbasi bor ekan. Bu ham boshqacha narxlar, bu yerda har xillar bor. 46 ming va eng zo'ri manba ekan. Sten Optics degani 879 milli savdo qilishayotgan ekan oyiga. Xo'p, buni bilib oldik. Endi keyin nima qilamiz? Keyin xuddi shu mahsulotni Alibaba'dan qidiramiz. Uning uchun alibaba.com ga kirasizlar va qidiruvga mashini berasizlar. Foldable reading glasses. Topamiz. Topganimizdan keyin mana men buni topdim. Endi bunga bosamiz. Narxini ko'rish uchun. Xo'p, agar 500 ta oladigan bo'lsa, taxminan mana 255 dan tushar ekan mahsulotni. Lekin yana buni dastavkasi bor Xitoydan Amerikaga kelish uchun. Bunga taxminan 1 dollar hisoblagan bo'lsak, bitta mahsulotimiz 355 to'r atrofida tushadi. Grubi yog'anda 4 deb hisoblaydigan bo'lsak, 4 dollarga tushib keladi desak, keyin qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Keyin xuddi shu mahsulotni ASIN kodi bo'ladi, mana ASIN ni yozib qo'ygan, shuni kopirovat qilib olamiz. Kopirovat qilganimizdan keyin Google'ga Amazon FBA Calculator deb yozasiz. Birinchi chiqqan link mashinaga bosasiz. Buni bosganingizdan keyin xuddi mana bu page chiqadi. Bunga continue as guest qilasizda va hozir kopirovat qilib olgan ASIN-imizni searchga qo'yamiz. Bu bilan biz mana xuddi shu mahsulotni Amazonning databazasidan topib oldik va sotilayotgan narxini qo'yamiz. 13.99 dan sotilayotgan ekan. Va calculate bosamiz. Bu bizga nimani ko'rsatadi? Ya'ni Amazonni olib qoladigan narxlarini ko'rsatadi. Ya'ni bitta mahsulot sotilganda Amazon sizdan 565 dollar olib qolar ekan. Ya'ni 13.99 dan sizga 834 qoladi. 834 dan yana 4 dollarni ayiramiz. 434 dollar foyda qoladi. Bu foydadan tashqari hali yana ACOS bor, advertising cost of sales, ya'ni reklama qilishingiz kerak. Har bitta mahsulotni sotilish uchun qanchadir reklama puli ishlatiladi. O'shani ACOS deyiladi. Advertising cost of sales degan ma'noni beradi. O'sha masalan 1 dollar bo'ladimi, 2 dollar bo'ladimi? Grubi olganda 2 dollar deb hisoblasak, 434 dan 2 ni ayirsak, 234 dollar qoladi. Bitta mahsulotdan foyda.
agar oyga 1000 ta sotadigan bo'lsangiz, shu mahsulotdan, ya'ni 2300 dollar atrofida foyda qilayotgan bo'lasiz. Ya'ni boshqa rasxatlaringiz bo'lmaydigan bo'lsa. Mana grubga olganda shunaq qilib mahsulotlarni qanchaga tushishini va qancha taxminan foyda qilishini xuddi shu yo'llar bilan bilib olsangiz bo'ladi. O'ylaymanki, video yoqdi azizlar, agar yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosinglar va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.